Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari. Do'stlar, xudo xolasa bugun Madinada 2-chi kunimiz Aqso Travel bilan birgalikda kelganman. Ko'pchilikning xabari bor hurmatli do'stlar. Peshin namozini o'qib sekingina chiqib kelyapmiz. Peshin namozida hamma musulmonni uchratishlar mumkin do'stlar. Bangladeshlar bor, qozoqlar bor, qirg'izlar bor, o'zbeklar bor, turklar bor, Afg'onistondan kelganlar bor do'stlar. Barimiz birgalikda jamoat bo'lib peshin namozini o'qib chiqdik. Ana endi hozir xudo xolasa birgalikda sizlar bilan o'zimiz yotgan yotoqxonaga kirib, odatda Aqso Travel'dan kelgan obunachilarimiz yuraveringda. Aqso Travel'dan kelgan obunachilarimiz odatda ayol kishi bo'lsa peshingacha ovqatlanishadi, ya'ni abed mahal peshingacha. Soat 10 da boshlanadi abedni, bu yog'i peshingacha 12 gacha. Erkak kishilar hurmatli vatandoshlar, birdan boshlanib, ya'ni 2 soat davomida erkaklarga muhlat beriladi. Mana ko'rishlar mumkin, ko'k kostyum, yashil kamzirliklar, bari Aqso Travel do'stlar. Hammamiz birga kelganmiz, birga nimada kelganmiz, avtobusda kelganmiz, samolyotda birga kelganmiz do'stlar. Aytgancha, mana mashinani ko'rsatdingiz, xuddi mashina shu mashinadan reklama ham qilganman bozorda do'stlar. Hamma mana shu yerda xudo xolasa birat ola sizlar bilan birgalikda. Hozir yo'l yo'lakay do'konlarni ham bir qator ko'rsatib o'tib ketaman. Do'konlarda albatta ichkariga to'liq kirmaymiz, yo'l yo'lakay aytib ko'rsatib o'tib ketaman. Kommentariyada kutib qolaman. Agar kommentariyaga do'kondagi narxlarni yoriting deydigan bo'lsangiz, hurmatli do'stlar, narxlarni ham yoritib boraman. Quyosh juda ham qizdiryapti, issiq havoyimiz. Akalar, agarda sizlar ham umra ziyoratiga kelmoqchi bo'lsangiz, ekran turgan nomerlarga murojaat qilasizlar, hurmatli vatandoshlar. Bemalol konsultantlarimiz sizlarga to'liq ma'lumot beradi. Qanaqa qilish kerak, nima dokumentlar ketadi, narxlarini ochiqchasiga aytib o'taraman do'stlar. 1200 dollar shunaqami? 1200 dollar umra ziyorati narxi do'stlar, bir kishiga. Qaranglar, buni ichiga kiradi. Madina shahrida do'stlar 3 kun bo'lasizlar, Makkada 10-11 kun, shunaqami? 11 kun bo'lamiz. Madinada yashayotganda, istiqomat qilayotganda, ziyorat qilayotganda do'stlar, hozir ikki mahal ovqat beriladi, Makkaga borgandan keyin 3 mahal ovqat beriladi: zavtrak, abed, kechki payt. Madinada bo'lsa 2 mahal beriladi, abedda beriladi, kechqurun beriladi do'stlar. Undan tashqari Madinada joylashgan mehmonxonamizga Al Haram yaqin bo'lsa 300 metr yoki 400 metr chiqadi. Bu Masjid Nabaviy do'stlar, Masjid Nabaviy desalar ko'pchilik biladi. Bu haqida ham xudo xolasa alohida to'xtalamiz. Hozir sizlar bilan birgalikda yotgan mehmonxonamizni o'sha oshxonagacha bo'lgan joyni ko'rsataman. Bu qismda hurmatli do'stlar, Al Nabaviyda, ya'ni masjid ko'ramiz va orqasidan bizni ziyoratchilarimiz qanday ovqatlanyapti, nimalar iste'mol qilishyapti, hammasini xudo xolasa ko'rsataman do'stlar. Va yo'l yo'lakay ko'rib ketgan bo'lsangiz, bu yerda tilla magazinlari bor hurmatli do'stlar. Tilla magazinlari mana qarang, tillo. Hammasi bemalol opaxonlarga, onaxonlarga podarka qilsanglar bo'laveradi do'stlar, murojaat qilib. Hammasi original. Bu yerda ham hali addeni video qilamiz. Assalomu alaykum. Birodarlarimiz o'tirdi mana. Bu yerda uzuklar sotilyapti do'stlar, uzuklarimiz. Assalomu alaykum. O'zbekiston? Uzbekiston. Buxoriy. Ayma blogger. Buxoriy. Al Buxoriy. Ayma blogger, YouTube channel Mahmudjon. Mahmudjon. Say assalomu alaykum. Sen meni podpischikim. Assalomu alaykum O'zbekiston. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum O'zbekiston. How much does it cost? How much? 1 gram? 1 gram. 1 gram tilloni hozir sizlarga do'stlar hisoblab beramiz. Ya, tilla zo'rat. Real. Dollar. Ha, dollar. Yes. 1 gram? 1 gram. $55. $55. Yes. Merci. Thank you very much. Rahmat. This is? This? Bunu dostlar hazır 1 gramını ko'rsataman. 1 gram ban 9 million. Ha. This dollar. 43. Yes. $43. Yes? Yes. Yani 43 dollar ekan dostlar bu 10 gramı. 43,940. Ha, yo, 1 gram. 1 gram. How much 1 gram? It is 1 gram how much? 55 dollar do'stlar. Agar buni hammasi bo'lsa, polni seli bo'lsa do'stlar, bu qimmatroq. Ha. 265. Ha. Xulos do'stlar, 875 broba. Dollar bu, dollar. Broba, broba. Ha.
87 pro bor. Ha, karat. Qarochi 87 pro ekan do'stlar. Xullas buni 1 grami 55 dollardan sotilyapti ekan. Xullas do'stlar, magazinlarga hozir tursak, to'g'risi ushalib qolamiz. Bu magazinlarga narxnoviga addingi hali sizlarga video qilamiz, biz davom etamiz. Thank you very much. Assalomu alaykum. Sevgi varamcha. Xo'p, do'stlar, tilla magazinga yana kelamiz. Madinada hal qiladigan ishlarimiz ko'p. Oziq-ovqat magazini bor, sumkalar bor, hurmatli vatandoshlar. Hammasini sizlarga ko'rsataman. Prosta hozir videoni boshda aytganimdek, ovqatlanish tartibi, ovqatlarning ko'rinishi, qanaqa, hammasini ko'rsatmoqchi bo'lganim uchun buni o'sha o'qdan-cho'qdan, undan-bundan ko'rsatmasdan do'stlar, hammasiga addini to'xtalib ketmoqchiman. Hozir hurmatli vatandoshlar, ushbu videoni biz 22 oktyabr kuni joylaymiz, montajlarini qilib 25 oktyabrga yana paketlarimiz bor, bemol zakaz qilib kelsanglar bo'ladi do'stlar. Nima qilish kerak? Ekran turgan nomerlarga murojaat qilsanglar, xudo xolasa shaxsan o'zimiz javob beramiz sizlarga, chiroyli qilib beramiz. Tushunmadim. Real qilmoqchi edik. Realmi? Realni уже maydaladi-yu, bankka borishingiz kerak-da, xo'jayin. Katta bank. Hojibosh, qaysi firmasiz siz? Menmi, nimadan? Humo Travel'dan. Humo Travel'dan. Qayerdan keldingiz siz? Asakadan keldim. Asakadan keldim. Sharoitlar yaxshimi? Yaxshi. Sizda mana shu biz bilan bitta nimada turibsizmi? Siz bilan bitta kam nimada turibsiz? Bitta gasinsadamiz do'stlar. Mana yoshingiz nechida, ola? Yoshim 62 da. 62 yoshli. Sharoitlaringiz qanaqa sharoit? Ovqatlari zo'r. Ovqatlari zo'r. Uyimizda yemagan mevalarimizni yeyapti, xudoga shukr. Xudoga shukr. Bizni ham yetkizsin. Ha, hurmatli vatandoshlar. Joylarimiz ham zo'r deyapti. Biz gapirganda mana shu xo'jayalarimiz gapirsa, hamma yo'q isbot bilan bo'ladi o'sa. Hozir birgalikda sizlarga oshxonalarni ko'rsataman. Polning hammasini chiroyli qilib ko'rsataman. Siz 50 boshingizga aytsangiz, almashtirib beradi bankdan. Dollaringiz real qilib. Xo'p. Mana hurmatli vatandoshlar, ko'rib turganingizdek, bu yerda mana o'zimizni gasinsa mehmonxonamiz bor. Xohlasangiz ikinci etajga oshxona bor, zinadan chiqsanglar bo'ladi. Xohlasanglar maxsus liftlar bor. Keling-da liftlarni bitta ko'rsatib qo'yaylik. Mana liftlarimiz bor. Hojalarda hammasi liftdan foydalanadi. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita. Bunisi bilan do'stlar 7ta lift bor ekan. Xo'p, eng balandi 10-chi etajmi? 10-etaj. 10 etajlik mehmonxona turibmiz do'stlar. Eng balandi 10 etaj. Ha, mana xola, assalomu alaykum. Qayerdan keldingiz? Asakadan. Asakadan kelibdi xolamiz ham. Oyoqlarimiz umuman charchamaydi. Sharoitlar qanaqa? Yaxshi, zo'r. Zo'r. Ovqatlarichi? Ovqatlari o'ta zo'r. Va'da qilingan narsalar bo'lyaptimi? Aldo bo'lmayaptimi? Ana, yugurib yurishdi. Zamzam suvini ichganda ta'sir qilyapti. Xolasiz necha yoshsiz? Assalomu alaykum. 70 ga kiryapman. 70 ga kiryapsiz. Qayerdan keldingiz? Qo'qondan. Mashalloh, bizni ham yetkizsin siz yoshingizga. Qalay sharoitlar yo'q? Sharoitlar zo'r. Hamma yo'q yaxshi. Hamma yo'q zo'r. Ibodatlar qilyapmiz, Allohga shukr. Bo'laveradi. Aytilgandekmi? Ha, aytilgandek. Hamma yo'q aytilgandek. Bo'laveradi. Rahmat, umringizlar rozo bo'lsin. Mana ko'rib turganlaringizdek, hamma xursand, hamma shod do'stlari. Hamma mana shu yerda hozir oshxonaga chiqib sizlarga kakras erkaklar o'qitanadigan payt boshlandi, ya'ni peshin namozdan keyin sirasi oshxonaga chiqiladi. Siz qaysi firma? Farzoq turing. Hurmatli vatandoshlar, Qudratulloh akamiz bilan Madinada ikki mahal ovqat bo'lgani uchun zavtrak qilishga KFC olyapmiz. KFC ning narxi bu yerda yozib qo'yilgan. Bu yerda biz 3 ta olyapmiz do'stlar. 81 real. Xullas, bu dollarga necha pul bo'ladigan bo'ldi xullas? Dollarga do'stlar, biz 50 dollar berdik. 50 dollar berdik, bizga qaytdi. Qancha qaytdi bizga? 80 81 real 22 21 yarim dollar bo'ladi. Ha, xullas hozir 3 ta 81 real bo'ldi, ha? 3 ta KFC oldik do'stlar. 21 dollar u 9 sent. 22 dollar ham deylik, 22 dollar. O'zbek so'miga chaqadigan bo'lsak, qimmat ekan O'zbekistondan ancha. O'zbekistondan ancha. Madinada 3 kun turadi, 3 kun ko'paytiramiz. 21 da ko'paytirsa 66. 65 deylik. 65 real dollar bo'lar ekan. 65 real dollarga o'sha ertamanda zavtrak qilishga 3 kun Madinada nima qildik? Ishlatyapmiz. Qolgan 2 mahallani o'zi cho'tki qilib beryapti. Bo'ldi, taomnomani ham hozir ko'rsatamiz bir qator birodarlarim. Hamma narsasi 27 realdan ekan, 21 realdan. Mana 28 real bor ekan, 20 realmi? Osh ekan. Bu nima?
Şavırma şekli. Gürüç bilen şavırma bildi koyduk. Bu 27 TL eken. Bu işte biz hazır olayken 27 TL'den değil mi? KFC. Bunusu şavırma çizdi. Biyem 29 TL eken dostlar. Hani. Bunu onu mu? What is it? Salat. Salat? Ha salat eken bu dostlar. Salat eken. Her kıl bulat eken. Vitaminli kolalar var eken. 9 TL'den. Orange, orange 10 TL'den. Bulas bana dostlar. Şöyle tamamlama. Akamız bir mevval İngilizce yapırsalar düşünadı. Birer gelgeler var. Daha Uzbekçe'ni yani düşünmüyor. Uzbekçe yapırıyordu. Uzbek, Tacik deyip. Kırgız, Kozak misalini, Kozakçanı, Kırgızçanı, Toyşan. Hemen yapırıyordu. Daha olası bugün ikinci günümüz. Yine ertek bir gün maşetli istikamet kılalımız. Bundan keyin inşallah Makke'ye sefer kılalımız. Makke'den benimki uyga borsak kere, uyga geçsek kere. Daha olası. Var mı? Hurma travel. Onu hollarımız, Uzbek onu hollar. Hemen maşetli. Çok güzel deyip verdi. Türkçesi gibi düşünürsün yani. Merhaba bakayım hani kuruluşlar hem kek yaptı. Bir de çıralı tarzı kek yaptı kuruluşlar. Ekran muameller ve müracaat kılı uğraşlar. Kelip bu da olası bir muha ziyaret iler. Ama kaçır kek uğraşlar. Ancak yine tınç yurt. Hop, hürmetli vatandaşlar. Hani hoca kadar sekin çıkıp kek yaptı. O katılın yani. Bizden bir gelikte çıkamaz. Dostlar, halasılar lifte çıkıyorlar. Halasılar zinada çıkıyorlar. Hakikaten hem yok bir moral gerçilik. Hozir men o'zim tajriba quyonchasi, ya'ni o'zim ovqatlangani patni solib sizlar bilan birga boraman. Mana joylarimiz bor, xudo xolasa keng joylarimiz bor, choylarimiz bor dedi. Xuddi shuni singari do'stlar. Mana bitta ko'rsatib qo'ying dasturxon ustini. Yoqim nishtaqa. Hoja aka yoqim nishtaqa. Mana ko'rsatib qo'ying, bu yerlardan ko'rsatib qo'ying. Xolasizlar dostlar, bu yerda mana qaynoq choy bor, o'zingizlar damlab ichirasiz, yoki kofelargacha bor mana. Kofe, xolasizlar shakarlari, bu tomonda kofelar dostlar, stakanlar hammasi zo'r. Mana gold rejimlar, haydiflar ekan. Assalomu alaykum. Hozirga charchamayapsiz, tinchimisiz, sog'ligingiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Alloh taologa beg'alat hamd sanolar bo'lsin. Bir ajoyib narsaga ko'rinishdi, qarang, obet bugun Madina Munavvarida, albatta obet mahalliga to'g'ri kelyapmiz inshaalloh. Bundan ziyade olmasa gerek. Albatta, albatta. Ko'rsatib qo'ying. Taomlarimiz go'shtli, banan, olma, nima ham, apelsin, mandarin, suv. Ba'zi bir joylarda kompotgacha xudo xohlasa inshaalloh. Bundan ziyade olmasa gerek inshaalloh. Alloh taolo hammamizni buni shukronasi ado qilish xudo nasib etsin. Rahmat, hoji aka. Yaqinlikda hoji aka. Hozir do'stlar, men o'zim birgalikda o'zimga ro'mollar solaman, chiroyli qilib kelishtirib beraman. Eng qizig'i oshpozlarimiz o'zi aytadi, hurmatli do'stlar, dabavka yesanglar, dabavka beramiz deb. Hozir men yerda so'raydi. Bir kishimisiz, ikki kishimisiz deb so'raydi. Agar siz bir kishiman desangiz, bir kishi narsasini beradi, ikki kishiman desangiz, ikki kishi narsasini beradi. Masalan, siz bir kishi bo'lib turib, ikki kishi narsasini oladigan bo'lsangiz, unga ruxsat yo'q. Sababi ortib qolgan narsa uval bo'lmasin deb, shuning uchun bermaydi desa. Hozir ketdik birgalikda to'ng qozonlargacha ko'rsating, xo'pmi? Xolisa bu tomonda. Bo'ldi, bo'ldi. Bu yoqqa o'ting, bu yoqqa. Oshpazlar tomonga. Ruxsat bo'lsa kerak. Mana do'stlar. Muvaffakat ekan bugun. Bu so'rov ekan xolislar uchun. Pavlarımız hem Özbek dostlar. Pavur akanı sıfat götürelim bitti. Aka siz kayırdansız? Emiyettim. Marmon aka. Marmondan mısınız? Aha. Hancadan beri bir işle yapsın? Tabi ki yani 10 gün ne açtı? 10 gün ne açtı? Mekke'den leken 6 aşlak geldi. Mekke'de 6 aşlak geldi. Öz umman maşı Saudi Arabistan'da. Hancı böyle ya Pavla Türk ekkeniz ya? 10. hareketi yaptı. 10. hareketi yaptı. Maalesef. Yaşınız neçi dakin? 19'da. 19 yaşlı Pavur orta olan. Ziyoratçılarımız, umre ziyoratçılarımız gibi. Böldü, böldü hoca ki. Yapırın. Motorevde geldik, zor şaraitleri. Hemenlere geliyorlar bana. O kadar sık. Bizde yaş karış yaptı. 50 başlılar rahmet. Ziyavuddin kötü yordam kıldı. Sağ oluyorlar, selamet oluyorlar. Yapıyor. Aytılgen dek mi? Hemen yok. Şaraitler o da olası zor da yaptı. Hemen yok dostlar. Aytılgen dek de muhtı. Yapsız ya. Ana
Dostlar, hamma yoqimli ishtahadimiz. Mana shu yerda bundan buyog'iga mana bitta suv berilyapti, bu yerda mevacha. O'zim ham sekin ovqatlanib, videoda davom etamiz dostlar. Masjid Nabaviyga boramiz. Al-Haramga boramiz dostlar, shundan ko'rsatamiz.